500 ming so'mdan boshlab 2 million so'mgacha bo'lgan yangicha ko'rinishdagi temir darvozalarimiz ekanlar, xudo xolasa. Boshqachasi tayyor bo'lgan, ideal holatda chiqdi. O'zi qimmat darvozaga o'xshagan bilan o'ta hamyonmon narxda tayyorlab berganmiz. Razmeri endi 3:10, bo'yi 3:20, 10 kvadrat atrofida 8 million so'mga tayyor bo'ldi ekanlar. 1 kvadrat metrini 800 ming so'mdan tayyorlab beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkasini ichida ham qilib beramiz ekanlar. Ranglari yoqqan bo'lsa like bosib eslangdan chiqmasin. Darvozamizni ko'rinishi yoqqan bo'lsa obuna bo'lish ham eslangdan chiqmasin akalar. Bizda boshlanish narxlari darvozalarimizni 400 ming so'mdan boshlanadi, 2 million so'mgacha ketaveradi akalar. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, temir so'rilar hamda kachalaklar xizmatlari ham kerak bo'lsa, pastda raqam qoldirib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beraveramiz. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Katta Qo'shtepa qishlog'ini Farg'ona Qo'qon yo'nalishida joylashgan katta yo'lni bo'yida akalar, bemalol aloqaga chiqsalaring, lokatsiyalar tashlab beramiz. Mana bunga o'xshagan haytek fasonlarni ham tayyorlab beraveramiz. O'ta ideal holatda chiqadi. Orqa ko'rinishlari sentr zamovlar bilan qilib berganmiz akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib tayyorlab beraveramiz.